Her gap chetdamizlar axir? Sog'lig'imga ketmagan. Beyda ko'ramiz. Bir yerda Sharoitlar qalay sharoit? Yaxshi. Qarang. Hammamiz biz aka-ukamiz hammamiz. Oltita qiz. Mana hozir kirib kelganingizda fontani salqini shunaqa o'zida maniga chiqib uxlayveraman hozir deb turuvdi. Kechasi issiq uxlab bo'lmaydida nega ko'rdimda men hozir uxlayveraman. Mana shu choyxonaning egasini tanijonini sog'. Amin. Keng yil ketmas davlat bersin. Xalqi xizmatidan charchamasin. Allohim bolalarni rohatini ko'rishlikni nasib etsin. Dard bilan, g'am bilan sinamasin. Ko'p yillarga sog' salomat yursin. Kuzatuvchilar, mana biz 6 ta opa-singilni bir joyda jam bo'lganini ko'rdik. Haliyam bizning millatimizda mehr oqibat, qadr qimmat bor. O'rganinglar. Har oila shunaqangi diydorlashib o'tirmanglar. Xatolardan xato bo'lmanglar va eng asosiysi yurib kelyapsizlarmi? Hasalam bo'lmanglar. Aytganingiz kelsin. Sizga bo'lgan va sizga baraka bersin. Ilohim olimga oldirmang. Hamisha sog' omon yuring ilohim. Allohu akbar. Qaysi tomonlar siz jalb qilgan hojona? Bu shinamji, salqinji, ham tinch. Hamda dam olsangiz ham, o'tirsangiz ham, rosa ham yaxshi. Ishchilari mehmondo'st, ham ochiq. Rosa ham yaxshi. Har doim shu yerda o'tirish kelsak, bir qop semiramiz. Hozir balonlarni ko'rib yana Prezidentimiz shunchalik sharoitlar yaratib beribdi. Mana shunaqa choyxonalarda ochgan mana bu kishilarga ham rahmat. Rosa mazza qilyapti. Fontanni hozir yoqamiz. Yoshliklar